Assalomu alaykum futbol ishqibozlari, e'tiboringiz markazda futbolning eng so'nggi yangiliklari bilan Real futbol kanali. Eslatib o'tamiz, kanalimizning doimiy hamkori Adnexbet kompaniyasi. Ushbu kompaniyadan ro'yxatdan o'tib, o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Food promo kodini terib, bonuslarga ega bo'ling. Sayt manzili kommentariyada. Pogba yana trendda. Madridning Real jamoasi rahbari Florentino Perez klub bosh murabbiyi Zinedine Zidane'ning iltimosiga ko'ra Pogba transferini amalga oshirish uchun harakatlarni boshlab yuboradi. Daily Mirror nashri tarqatgan xabarga qaraganda, qirollik klubi 2-sentyabr kuni Paul Pogba borasida yakuniy rasmiy taklif bilan chiqadi. Unga ko'ra qirollik klubi futbolchi uchun 150 ming yevro taklif etishni reja qilmoqda. Transfer oynasi davomida Manchester United jamoasi Paul Pogbani 200 ming yevrodan kamiga qo'yib bormasligini e'lon qilgan edi. Nacho Monreal ketadigan ko'rinadi. Londonning Arsenal jamoasi himoyasi Nacho Monreal jamoani tark etishi kutilmoqda. 33 yoshli futbolchi qishki transfer oynasi ochilishi bilan boshqa jamoaga o'tishni reja qilmoqda. Futbolchi uchun hozirda bir nechta Ispaniyaning o'rtamiyoni klublari qiziqish bildirgan va bu amalga oshishi mumkin. Futbolchining agenti tarqatgan xabarga qaraganda, Nacho o'z faoliyatini Ispaniya klublaridan birida davom ettiradi va futbolchi yangi jamoasi bilan 2 yillik shartnoma imzolaydi. Hozircha futbolchining yangi jamoasi haqidagi ma'lumotlar oshkor qilinmayapti. Sevilla Real Madrid futbolchisini qo'lga kiritmoqchi. Andalusiya klubi Real Madrid jamoasi hujumchisi Mariano Diasni o'z safiga qo'shib olmoqchi. Bu haqda Real futbol nashri xabar tarqatmoqda. Hozirda hujumchi borasida ikki klub orasida muzokaralar boshlangan bo'lib, hafta so'ngiga qadar hammasi hal etilishi mumkin. Andalusiya klubi sport direktori Roman Monchi o'zining topqirligi bilan nom qozonganidan xabaringiz bor. Mutaxassis qaymoqonaliklar futbolchisini sotib olish sharti bilan ijaraga olishni reja qilmoqda. Ronaldo Dybala'ning o'rinbosarini tavsiya etadi. Turinning Juventus jamoasi hujumchisi Cristiano Ronaldo klub rahbarlariga Dybala jamoani tark etsa, uning o'rniga Mariano Diazni xarid qilishni maslahat berdi. Don Balon nashri tomonidan tarqatilgan ushbu xabarga suyanib, shuni ma'lum qilishimiz mumkinki, Dybala katta ehtimol bilan PSG futbolchisiga aylanadi va Diaz Turin super klubi safiga o'tadi. Eslatib o'tamiz, Diazning transfer qiymati 30 million yevroni tashkil etadi. Chelsea Batshuayi bilan xayrlashmoqchi. Londonning Chelsea klubi hujumchisi Mishu Batshuayi o'z jamoasini o'zgartirishi mumkin. TMW nashri tarqatgan xabarga qaraganda, Frank Lampard belgilik futbolchini jamoa uchun keraksiz deb baholamoqda va uni transfer oynasa yopilunga qadar sotib yuborish tarafdori. Manba tarqatgan xabarga ko'ra, futbolchi katta ehtimol bilan yana ijara asosida boshqa klub safiga borib qo'shiladi va ushbu klub Rimning Roma jamoasi bo'ladi. Eslatib o'tamiz, belgilik futbolchi o'tgan mavsumni Crystal Palace jamoasida ijarada o'tkazgan va raqiblar darvozasini 5 bor ishg'ol qilgan edi. Hozirda klubning yoshlar jamoasi sharafini himoya qilmoqda. Navas PSG'ga o'tadi. Real darvozaboni Keylor Navas yaqin orada PSG a'zosiga aylanadi deb xabar beradi El Chiringuito. Manbaning xabari ko'ra, Parij klubi 32 yoshli darvozabon uchun 13 million yevro to'laydi. Bungacha futbolchi shaxsiy shartnoma shartlari borasida PSG bilan kelishib bo'lgani aytilgandi. Navas Realga 2014 yil yozida Levante'dan 10 million yevroga o'tgandi. Bu mavsumda darvozabon maydonga tushmadi. Uning qaymoqonaliklar bilan tuzgan shartnomasi muddati keyingi yil yozida tugaydi. Navas Madrid klubidagi 5 yillik faoliyati davomida jamoa bilan 12 ta sovringa ega chiqqan. Shulardan 3 tasi Yevropa Chempionlar Ligasi g'olibligidir. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.